Assalomu alaykum, Top Cross magazinimizga yengilliklarimiz keldi. Skecherslarimiz kelgan. Dizaynlarni ko'ringlar. Yangicha dizayn, juda ham chiroyli chiqqan, yumshoq, yengil, orqasi ложка li bo'ladi. Kiyib ichishga ham удобный. Ikki xil rangi bor, темный синий si bilan bunaqa qora rangi bor. Подушка lari серый bo'ladi. O'sha oq подушка dan charchaganlar uchun. И mana bunaqa dizayni keldi. Pol klassika, klassikalar bilan kiyib ketiladigan, usti полоса o'tgan, juda ham chiroyli chiqqan. Bular ham ikki xil rangi bor, темный синий si bilan bunaqa qora rangi bor. Orqasi ложка li modeli ham bor, xuddi shu modelni ko'rsanglar bo'ladi. Bu ham juda ham zo'r chiqqan. Ikki xil rangi bor. Buni ham серый ga qoraligi, и темный синий rangi bor. Gold modelimizni темный синий si bilan qorasini размер lari tugab qoluvdi. Размер larni olib keldik. Bundan tashqari bizda серый si bilan qop-qora rangi ham bor. Ochuv сетка olgan okalarimiz uchun mana bunaqa ochuv сетка li modelni ham olib kelganmiz. Havo zo'r o'tkazadi. Подушка lari ham yumshoq, ikki xil rangi bor. Темный синий si bilan qora rangi bor. Orqasi ложка li modeli ham kelgan, slipness model bo'ladi, ko'rsanglar bo'ladi. Bu ham juda ham ixcham model, oyoqda borligi ham bilinmaydi. Сетка lari ham ochuv сетка bo'ladi. Ikki xil rangi bor. Темный синий si bilan qoraga серый si bor. Vapor modelimizni темный синий rangi tugab qoldi. Buni повтор olib keldik. И mana bunaqa ixcham modellarni uchta rangini ham размер larini to'ldirdik. Серый si, темный синий si и qorasini размер larini olib keldik. Тапочка larimiz kelgan, usti Nike yozuvligi, подушка larni ko'ringlar, juda ham zo'r chiqqan. Buni hozircha bitta rangi bor, yana ranglari qo'shiladi. И Nike галочка ligidan xuddi shu fasondan ikkita rangi bor, qorasi bilan oq rangi bor. Skechers липучка li modellarimiz kelgan. Buni ham dizaynlarini ko'ringlar, juda ham yumshoq, chuqur rangi bor. Qorasi, темный синий si, серый si bor. Puma modelimiz kelgan, bu ham juda ham chiroyli chiqazgan, ikki xil rangi bor, qorasi и серый si bor. Under modelimiz ham kelgan, ko'rsanglar bo'ladi. Teglari массажный bo'ladi, juda ham zo'r chiqqan. Qora qizili, qop qorasi, oq rangi bor. Bularni bemalol magazinga olib kelsanglar, internetdan заказ qilib, доставка ham qilib beramiz. Hammanglarni kutamiz.